bugun yaxshi bir rasm ko'rib qoldim br grills degan odam bor ekan shu kishipo kişi... <coughs> ha puchoq chiqaradimi o'sha o'sha odam to'rt ming to'qqiz yuz metrdan tushib ketgan ekanda parashut ochilmay qolgan ekan paroshut ochilmay qolgan ekan belini sindirgan ekan shifokorlar operatsiya qilib umringizni oxirigacha piyoda yurolmaysiz deb aytgan ekanda umrini oxirigacha shu odam o'sha <laughs> gapdan şey keyin ikki yildan keyin everest zavt qilgan ekan cho'kga chiqqan ekan ya'ni men undan olgan hikmatim odamlar ming sizni sindirishga harakat qilmasin sen sinding deb aytmasin to o'ziz qabul qilmas ekansiz o'ziz sinmas ekansiz za hech kim sizni sindira olmaydi odamni faqat o'zini o'zi sindirish mumkin ruhiyatdan hech qachon cho'kmaslik kerak hatto o'sha şey... bizni tanishlarni orasida ham ko'p borda rak kasal bo'lib boshqa kasal bo'lib qolib yaqin yaqin hamkasblar orasida bitta ikkita bor <laughs> edi uch oy umringiz qoldi ikki uch yil umringiz qoldi deganlar shundoy yengib ruhan o'tib ketganlar qancha bo'ldida nima optimist odam shifokorga borsa o'lasan desa nima qiladi deydiyu boshqa shifokorga boradi deyishadi